Bugungi videoda kinematografiya haqida gaplashamiz. Siz film yaratmoqchisiz, ssenariyingiz bor, aktyorlar tayyor, rejissyor ishga kirishgan, lekin bu hali yetarli emas. Hamma bu elementlarni jonlantiradigan narsa bu kinematografiya. Lug'atga ko'ra, kinematografiya harakatlanuvchi tasvirlar yaratish san'ati. Biroq, men uni vizual hikoya qilish san'ati deb bilaman. Bu atrofdagi yorug'lik, harakat va tasvirni ishlatib, hikoya yaratish jarayonidir. Kitob va musiqalar kabi kinematografiya ham o'ziga xos hikoya qilish usulidir. Masalan, Solt filmidagi sahnaga e'tibor beraylik. Bu kadrlar tomoshabinga so'zlarsiz ham ko'plab ma'lumotlarni yetkazishi mumkin. Kinematografiya hikoyani vizual tarzda qo'llab-quvvatlovchi elementdir. Kinematografiyasiz film bo'lishi mumkin emas. Shuning uchun bu film yaratish jarayonining eng muhim qismlaridan biridir. Kinematografiya faqatgina kameraning obyektivni qayerga qo'yish emas, balki tomoshabinga ushbu hikoyani qanday ko'rsatish masalasidir. Bu soha bu til. U tomoshabin hissiyotlarini boshqarish, ular bilan muloqot qilish va ularning javob reaksiyalarini shakllantirish kuchiga ega. Bu jarayonda quyidagi vizual elementlar katta rol o'ynaydi. Kamera yondashuvi, kamera harakati, fokus va yoritish hamda kompozitsiya. Kinematograf filmning barcha vizual jihatlarini boshqaradigan mutaxassisdir. U film ko'rinishi va tomoshabin hissiyotlariga qanday ta'sir qilishini oldindan o'ylab chiqadi. Ushbu kasb mutaxassisi bo'lishingiz uchun siz nafaqat texnik bilimlarga ega bo'lishingiz, balki san'atkor, suratkash va hikoyachi ham bo'lishingiz kerak. Aslida, kinematografiya bu hikoya, hissiyot va mavzularni vizual tarzda yetkazish san'atidir. Va salomat bo'ling!